nimamiz bor alloh olloh va taolo ta qur'oni karimni ko'p oyatlarida qiyomat kuniga insonni hozirligi haqida ogohlantirgan inna anzarnakum azaban qoriban yanzurul mar'uma yada biz sizlarni ey bandalarim yaqinda boshinglarga keladigan muqarrar azobdan sizlarni ogohlantirdik xabarini berdik bu kun albatta boshinglarga keladi iymonni sharti yettita iymonni sharti farzi beshta yettita mana shunga iymon keltirishlik farz har bir musulmonda oltitasiga iymon keltirib shu qiyomat kuniga ishonmaymanda degan shubha nazar bilan qaragan inson iymonni halovatidan mahrum bo'ladi chin musulmon hisoblanmaydi